Salom, Freddy Freeman. Meni eng yaqin do'stim dunyo bo'yicha. Va u bilan yangi bolalar o'tirishibdi. Men ularni birinchi marta ko'rishim. Men yana bir do'stimni chaqirganman. Sen qarshi bo'lmaysan deb umid qilaman. Og'ayni, mo'yloving bormi? Buni tarixi uzun. Qo'y, men ham shu yerdaman. Bu ishni tashlagansan deb o'ylayapman. Onang tashlab ketdimi? Bu gaping meni xafa qildi, lekin kelganingdan xursandman. Kechir, meni ota-onam yo'qda. Batman ishini tashlamaydi. Aniqrog'i, men ishdan ketmayman. Nimagaki men Batman. Boshlaymiz. Hoy, Shazam, karnavalni qutqarganing bilan tabriklayman. Ha, bu men uchun butun dunyo qutqarishdek gap, ammo farqi yo'q. Sehrgar Shazamning sherik tanlashda omadi keldi. Lekin ikkalamizni chaqirganini eslolmayman. Ha, nega u bizni chaqirmadi? Bilmayman. Negadir, balki men buyukroqdirman. Sengacha u yovuzlar tomonida edi. Bu sehrgarda boshqa imkon bo'lmagan. Voy xudoyim, meni kafeimda super kafe yig'ilibdi-ku. Bu axir super kafe-ku. Qoyil. Sizda mo'jizaviy ayolga joy bormi? Bu axir mo'jizaviy ayol-ku. Aquamenni kutganlar bormi? Albatta. Sizlardan qay biringiz qahramonlarni taklif qildingiz? Voy xudo, yigitlar, nimalar bo'lyapti? Bu kino koinot qisqarish o'rniga ko'paya boshladimi? Bu axir zo'r-ku, to'g'rimi? Shazam, bizlar ham super qahramonmiz. Nimalar bo'lyapti? Endi bu yerda juda ko'p odam. Hazillashdim. Adolat ligasi. Boshqacha yakun, Shazam. Qasoskorlar final, qasoskorlar final, qasoskorlar final. Jam bo'ling, chirin lazani buzyapsiz. Obuna bo'lishni unutmang. Eng yaxshi videolar hali oldinda.